Maktablarda dastlabki tibbiy yordam sifati qoniqtiradimi? Yo'q. Dorilari yo'q, nimadir so'rasangiz ham yo'q deyishadi. Ha, qoniqtiradi. Hammada o'zini medsestralari bor, doktorlari bor, maslahatlarni yaxshi berishadi. Masalan, mana navoralarimiz boradi. Mana men misoldan grippada turaman, menga yordam nima berishadi tekindan? Maktablar ham bolalarimizga yaxshi qaqalar tibbiy yordam beradi, qizim. Lekin sag'al yaxshiroq qarasa yaxshi bo'lardi, ana mas'uliyat bilansgincha. Lekin ishim tushmagan bu narsaga. Bilmadim. Hech maktabda tushmaganmi? Yo, yo, yo. Qoniqtiradi, yaxshi. Sharoitlari yetarli. Ishingiz tushganmi hech? Ishim tushgan. Qo'lim singan payt jismoniy tarbiya darsida ishim tushgan. Yordam ko'rsatishgan. Yo, yo. Endi hamma maktab bir xil emas-ku. Ba'zilarda qoniqtiradi, misol uchun sentr joylarda qoniqtiradi, lekin chekka joylarda oladigan bo'lsak, deyarli tibbiy xizmat yo'q degan bo'ladi. Yaxshi zo'r. Ishingiz tushganmi? Ko'p tushadi shu. Travma olib borgan payt. Yordam berishadi. Qarashgan borganimda dori pori kerak bo'lsa, kasal bo'lib qolsa borib qarashgan. Qoniqtiradi. Ishingiz tushganmi? Yo'q. Nimaga qoniqtiradi vas? Bilmadim endi. Yaqinlaringiz yordam so'rashganmi, murojaat qilishganmi? Yo'q. Bo'ladi, jazor emas. Ishimiz tushmagan. Yo'q. Manimcha, albatta. Ishingiz tushganmi? Ko'p marta tushadi. Ha, qanaqa munosabat bo'lgan, qanaqa yordam ko'rsatilgan? Hozirda maktabda unchalik bo'lmagan, lekin hozir institutimizda ko'p yordam tushadi. Menimcha, ha. Qoniqtiradi. Yaxshi.